Брат, 5000ga hayitga cho'ypa ichasizlar. Mana o'ziga hayitligan bo'ldi-da mana. E, to'xtang, e. Ana endi chiroyli. Sizlarga oldangiz ikkalangiz. Bu ikkalasichi, bu bechoralarga ha, mana, mana. Ana endi. Qarang lekin. Agar yoqqan bo'lsa, da men beraman hammasini. Mana bu брат ga sizlarga emas, hech shuni qarzga so'raysizlar borki siz. Siz ham to'g'ri tushuning, men ham ishim shu. Наличка ga men sizlarga normal narx qilib beryapman. O'tgan safar 17 Pro Max qilib berdim. Чётко, сразу Toshkentga borib sotib yuboribsiz uni. Ha, u endi normal narx bo'lganiga Да. sotib olinadi. Bu брат do'stingizga normal mana. Qani aka, buni olamiz, 16 Pro Max'ni. Men 23 may endi o'zim olaman. Bo'ladiganini ayting, o'shanga qarab ish qilamiz. Siz hozir qarzga so'rayapsiz, брат, qarzga beringlar, наличка bo'lsa normal qilib bering. Beriladi, baribir qarz. Ya tushundim, брат. Berasiz, ya ishonaman berishingizga 100% berasiz. Misol bugun 20 bo'lsa. Да. Aytyapmiz 10-gacha. 15 kun bor. Tushundim. Bo'lsa жалко emas menga. Наличка pul bilan ishlaymiz-ku, брат, bilasiz katta bolalar. 5 ta barmoq bir xil emas. Ya tushundim. Men sizlarga konkret чётко narx qilib beraman, брат. Lekin bizlar Ha, sizlarga bizlar planga tushish kerak-da bu ham. Qarang, 80 ming turibdi, 16 Pro Max. Ha. 77 ming. 47 ming dedim. 43 ming qilib beraman sizga. Kelishdikmi? Bo'ldi. 43 ming. 120 ming ровно. Mana 100 dollar men sizlarga tushib beryapman mana. Beryapman. Endi Mana. нормальный bo'ladi. Чётко bo'ldimi? Endi Rozimisizlar? Endi pul topish kerak endi. Pul men bilmasam, mana do'stlaring pul berdi. Yo'qmi? Manda yo'q, o'zi aytdim o'zi agar variantga bo'lsa ko'raman. Yoqdimi, aniq olasizlar? Olishga olamiz dedi. Sizni ham bunaqa tiqib qo'ymaymizmi to'pikka? Agar yoqqan bo'lsa, da men beraman hammasini. Keyin bular bilan kelishib olaman. Siz Chiqaraman. lekin oxirgi payt shu do'stlar yomon bir-birini поддержка qilyapti-da. To'xtang. To'g'ri. Bitta planshetdan olamiz aka qo'shib. Shuncha odam. Mana bu брат ga sizlarga emas. Toshda pul berib turaman dedi. Soat mana любой joy internet urib Shu ko'ringizlar gapi uchun. 5000 6000 rubl turadi mana. Bu planshetni bu брат siz отдельно berasiz. Отдельно beraman. Chi, bunga nima qo'shib berasiz? Bunga стекло чехол qo'shib beraman. Ha, коробка si bor. Bitta наушник ham qo'shing aka. Наушник mi? Yo'q, soat qo'shing, soat. Брат, soat bo'lsa soat, farqi yo'q. Ana endi bo'ldi. Ikkalamiz bir xil pul taqib yuramiz ekan. E, to'xtang, e. Ana endi chiroyli. Sizlarga oldangiz ikkalangiz. Bu ikkalasichi, bu bechoralarga mana, mana. Ana endi. Qarang lekin. To'qqan sanasi qarang. Qarang, to'xtab turing, to'xtab turing. Qarang. 120 ming. Hozir men 120sini beraman. Tamom. Shuncha narsa. Suv tekin bo'lib ketdi. Suv tekin jahon magazinida faqat jigar. Yo bismillah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 25. Брат, 5000 ga hayitga cho'ypa ichasizlar. Mana o'ziga hayitligan bo'ldi-da mana. Rozimisizlar? Hamma kasa xursandmi? Rahmat katta, Alloh rozi bo'lsin. Aka, Sog'lik, omonlik.